Yaxshi yashashni hamma ham istaydi, biroq tomidan chakki o'tib, yerto'lasi suvga to'la, bir so'z bilan aytganda tashqi ko'rinishdan qo'rqinchli filmlardagi dekoratsiyalarni eslatadigan ko'p qavatli uylarda istiqomat qiluvchi ayrim hamyurtlarimiz uchun bu orzudek gap edi. To'g'ri aytasiz, lekin mahallabay ishlash tizimi natijasida esa bu xayollar hayotga ko'chmoqda desak bo'ladi. Poytaxtimizning Yunusobod tumanidagi Yangi Tarnov mahallasini misol qilib keltirishimiz mumkin. Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi huzuridagi iste'molchilar huquqlarini himoya qilish agentligi o'z biriktirilgan bu hududda qanday ishlar olib bormoqda. Hamkasbimiz Nargiza Bobojonova jarayonni kuzatdi. Kadrdagi tasvirlarni ko'rib 20-asrdagi arxiv tasmalarini ko'ryapman deb o'ylayotgandirsiz. Ammo ishoning, bu ayni bugun o'z zamonimiz. Kamga poytaxtimiz markazidagi Yunusobod tumanining obod bo'lmagan xonadonlardan biri. Yangi Tarnov mahalla fuqarolar yig'inidagi bu manzara, bu ahvolni ko'rib, shu yerda ham aholi yashar ekanmi-ya deb o'ylayotgandirsiz. Ha, juda ko'p aholi farzandlari bilan istiqomat qiladi. Unday bo'lsa, xususiy uy-joy mulkdorlar shirkati shu paytgacha qayerga qaragan ekan? Tasarrufimda 5ta dom bor. O'sha 5tadan bitta shu qirna Moskovskaya 42-chi bir uy qolib ketgan edi, mablag' yetmaganligi sababli shu dom ahvolga kelgan, achinarli ahvolga. Ham aholi soni nima deydi, ko'pi chetdan kelgan kvartirantlar bo'lganligi hisobidan mablag' yetkazish darajasiga olib kela olmadim. Aholi to'lovlarni vaqtida qiladimi? Vaqtida qilmagani uchun ham shu darajaga javob kelishgandi. Shakli 1-2 yillik yo'q. 1 yillik emas, 2014 yildan yopilgan asosiy tomi qismi, keyin yerto'la qismi ta'mirlangan. 7 yildan beri shu ahvolga kelgan. Shirkat rahbari bilan bo'lgan suhbatimizdan keyin biroz xovrimizdan tushdik. To'g'rida puli ko'p, sharoiti yaxshi inson birov qilib berishini kutib o'tirarmidi? Ko'p qavatli uylar, ko'pchilik istiqomat qiluvchi joyni esa xashar yo'li bilan o'z hisobidan ta'mir qilish ham qiyin masala. Ammo nahot shuncha aholi qancha paytdan beri kimgadir arz qilmagan bo'lsa. Birinchi etajdan uy olganmiz, podvallarga umuman qarab bo'lmaydi. Tizzadan suv kalamiz, chichqon ko'p edi. Borib bir necha marta jalba ham qilganman o'zim. Tomlardan suv oqadi, постоянно. Hozir o'zingiz ko'rib turganingizdek, bolalar maydonchasi umuman yo'q. Bolalar qatta o'ynashini bilmaydi. Hech bo'lmaganda shu bolalar maydonchasi qilib berganda ham biz xursand bo'lardik. Bir ikki marta jalbalar bilan chiqdik hokimiyatga, lekin hech qanaqa bir foydasi bo'lmadi. Bitta yordam bergan joylari turpoq olib kelib to'ktirib, mana birinchi etajni oldi tomonlariga ozgina gullar ekib, sal chiroyli qilib qo'ydik. Iste'molchilar huquqlarini himoya qilish agentligiga tumandagi ana shunday kamchilik va muammolari mavjud bo'lgan 12ta mahalla fuqarolari yig'ini biriktirilgan. 2000 ga yaqin xonadonlarning muammolari o'rganilib, 650 ga yaqin ularni haqiqiy qiynab kelayotgan muammolari aniqlandi. Bugungi kunda agentligimizni bevosita tashabbusi bilan ushbu muammolarni qariyb 30% hal etildi. Mana bugun ko'rib turganingiz, bu Yangi Tarnov mahallasida 3ta ko'p qavatli uylarni bevosita ta'mirlash ishlari amalga oshirilmoqda. Buki o'sha tom qismini kapital ta'mirlash, fasad qismlarini ko'chgan joylarni suvab kapital ta'mirlash ishlari va bolalar maydonchasini tashkil etyapmiz. Aynan mana shu obyekt uchun taxminan 250 million so'm miqdorida mablag'lar ajratilishi ko'zda tutilgan. Ishlar avjida, topshiriqlar amalda, natija esa xalq istaganidek bo'ladi. Ammo aholi ham bunga javoban yon atrofiga qarab, obodlikka hissa qo'shmas ekan, eski hammom eski toz bo'lishi tayin. Bunday bo'lmasligi uchun faqat mas'ullar emas, har bir fuqaro mas'uldir. Nargiza Bobojonova va Ismoil Rahmatov, yoshlar.